statistik ma'lumotlar arab tilini o'rganayotgan bolalarning yetmish foizdan oshig'i uyga vazifalarni bajarishlik berilgan natijalarga tezlik bilan ustozi aytgan kabi bajarishlikda ko'plab muammolarga va uyga vazifalarni tayyorlashda ko'plab qiyinchiliklarga duch kelishar ekan buning eng asosiy sababi u bilan shug'ullanayotgan ota onaning boshlang'ich arab tilidan o'zlarining bilim va ko'nikmalarining yetishmasligi hisoblanadi assalomu alaykum arab tili ixlosmandlari meni ismim nodirbek dono akademik o'quv markazi rahbariman bugun sizlar bilan ajoyib o'quv markazimiz tomonidan tashkil qilingan sizlar uchun maxsus bo'lgan taklifimiz haqida gaplashib o'tmoqchiman arab tilini o'rganayotgan farzandlaringizni agar bizning o'quv kurslarimizga beradigan bo'lsangiz ya'ni farzandlaringiz bizning arab tili kurslarimizda ta'lim oladigan bo'lsa sizlar uchun maxsus bo'lgan yakshanba kunlik ota onalar uchun mutlaqo bepul bo'lgan arab tilidan boshlang'ich kurslarimizni sizlarga taklif qilamiz yakshanbalik kurslarimiz oflayn tarzda amalga oshiriladi hamda haftaning o'rtasida bir marta onlayn tarzda ham tashkil qilinadi ya'ni onalar uchun alohida otalar uchun alohida maxsus va mutlaqo bepul bo'lgan arab tili kurslarimizni taklif qilamiz hurmatli kanalimiz obunachilari arab tili ixlosmandlari arab tilini dono akademik o'quv markazi bilan oilaviy o'rganishlikda sizlarga tavsiya qilaman agar ushbu taklifimiz sizlarga haqiqatan qiziq va juda ham ajoyib tuyulgan bo'lsa hoziroq quyidagi havola orqali ro'yxatdan o'ting arab tilini oilaviy o'rganishda bugundan boshlang